Diqqat, mashinasi borlarga shoshilinch xabar. O'zbekistonda yana bir toifadagi eski pravaning muddati tugamoqda. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Diqqat qiling, yana bir toifadagi eski haydovchilik guvohnomasining muddati tugamoqda. 2010-2012 yilda berilgan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari 1 iyuldan boshlab haqiqiy emas deb hisoblanadi deyiladi xabarda.